Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi заказ pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga 2025-yil 15 dekabr kuni bu pritsepni topshiryapmiz. Bu pritsep размер ga keladigan bo'lsak, 1,32 metr bo'ldi. Bortning balandligi 40 santimetr, решётка si 70, poldan 1,10 bo'ldi. Taglari 3,5 santimetrlik qalin pollardan qilib berdik. Ramlar швеллер, 14lik шпак pollar bilan qilib berdik. Bu pritsepimiz Xorazm viloyati, o'zimizni Karak qishlog'idan berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi ular? Bo'ldi. Tang? Zo'r. Ko'nglingizdagidek bo'lib Ko'nglingizdagi chiqibmi? Фаркоп imiz bor edi o'zingizda. TNT hammasini elektromontajdan qilib berdik, ha. Necha so'm oldingiz? 9. 9 million TNTlari bilan qilib berdik, chiroyli narxda. Aka, tabriklayman. Yaxshi kuningizda ishladik. Mana shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Mana pritsepimiz TNTli, yaxshi TNTlardan. 14lik шпак balonlar, traktor pritsep resorlaridan 1,5 tonna bemalol bossa bo'ladi. Yani Damazlarni установка qilib berdik. 1 tonna 600 lik qalin замок lar bilan. Evdeni kuzov nomeri, evda бирка si. Ya. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Заказ bilan ham ishlab beramiz, tayyor pritseplarimiz ham bor. Mana ishlanishlar, заказ lar ishlanib turibdi. Ya, mol pritseplar. Bu yerda yarim qirel bor, Qoraqalpog'iston Respublikasi Do'rtko'l tumanidan yana. 1,60 2,60 размер. Borti 50 santimetr, taylar konteynerli. 14lik Messa balonlar bilan birov to'rva. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.